Dildora! Sen beni shuncha paytdan beri aldab yurganmiding? Ikkalamiz do'stmiz deganmisan? Ha, haliyam do'stimsan? Sen meni xotinim ekansan-u. Anu do'stlik shartnomasi deganing ikkalamizdagi qog'ozimiz ekan. Anu bayram deb borgan joyimiz ikkalamizning to'yimiz ekan. Mana bu bo'lsa nikoh uzugi ekan. Anu ichkaridagilar ikkalamizni farzandimiz ekan. Haligi men senga aytmoqchi edim. Qachon? Aybim senga ishonganimmi? Kechir. Yolg'onlar ichida yashashdan to'ydim. Narsalarimni yig'ishtirib ketaman. Qayerga ketasan? Dildora, hazillashma. Uylandingmi? Boqasan. Do'st bo'lib yashay qolaylik. Keling opajon. Voy, eri uyda yo'qmidi? Jahonning shodligi yig'ilsa bugun, do'stlar diydoridan bo'lolmas ustun do'stim. Keling boja. U hammasini biladi. Qanaqa boja? Axir biz do'stlar-ku. Buni ham xabari yo'qmi? Nimalar bo'lyapti bu yerda? Chalkashib ketdim. Kimdir tushuntirsin? Kel do'stim. Hozir yeb qo'ygan ikkita boja haqida anekdot aytib beraman. Let the sky fall and it crumbles.